Necha? Xo'p, ko'pchilik ustozlarda va ota-onalarda shu muammosi bor. Farzandi yoki o'quvchingiz mana shunday platformada ishlayotganda ovoz chiqarib ishlaydi, ya'ni artikulatsiya bilan ishlaydi. Bu juda katta muammo bu va misollarni mana shunday xato ishlab qo'yishlari mumkin. Buni yo'qotishning eng oson usulini o'ylab topdik. Bu artikulatsiyani yo'qotishning eng oddiy usuli deb nomlasak bo'ladi. Artikulatsiya bizga shunchaki bizni chalg'itadi misol ishlayotgan paytda va qiyin misollarni ishlashga xalaqit beradi. Hozirda bu artikulatsiya yordamida eng ko'pi bilan 0.6 tezlikgacha misollarni to'g'ri ishlashimiz mumkin, lekin bundan keyin ishlamaymiz. Buning uchun eng sodda usuli 2 kun mashq qilish kerak, hozir o'rgatilgan usulda va hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Xo'p, oson usul esa bu ruchka yordamida bajariladi. Bola mana shu ruchkani mana shu yeridan tishlab oladi. Ya'ni og'zida tishlab oladi. Ya'ni og'zimiz, jag'imiz bir-biriga tegmasa, demak biz gapira olmaymiz, artikulatsiya qila olmaymiz va mana shu usulda kameraga qarab qo'ying. Mana shu usulda ishlaydi va misol uchun artikulatsiya qila olmaydi va bolani ortiqcha xalaqit beruvchi omillari yo'qoladi. Necha? 6. Mana misolimiz 4 chiqdi 0.5 tezlikda. Bundan tashqari o'quvchi amalga olsa, biz mana shunday ortiqcha harakatlarning barchasini yo'q qilganmiz. Mana shu artikulatsiyani yo'qolgani ham bizga ma'lum bir tezlikgacha olib chiqishga yordam beradi. Lekin to'liq eng yuqori 0.2, 0.1 tezliklarga foyda bermaydi. Jasurbek o'quvchimizda biz nima qilganmiz? Yanada bolani sekinlashtiruvchi harakatlar, ya'ni qo'l harakatlarini ham yo'qotganmiz ozgina mashq qilib va 0.3 tezlikda qo'l harakatlarini amalga oshirmagan holda ishlab ko'rsatadi. Tayyormisiz? Boshlaylik. Olti. Malades. Bolada qanchaki o'ziga xalaqit beruvchi, misol ishlash uchun xalaqit beruvchi omillarni, tashqi ta'sirlarni kamaytirsak, bolaning tezliklari oshib boraveradi. Bu videomiz ancha o'quvchilar tayyorlayapti, lekin darslarda juda ko'p muammolarga duch kelayotgan o'quvchi, xuddi shu masalada muammoga duch kelayotgan o'quvchi ustozlarimiz va ota-onalar uchun barchaga rahmat.